102 kilogramm. 102 kilogrammlik insonlarni shunda tushundimki, holsizlik, charchoq, uyquchanlik, asabiy holatlari, yurgan paytingizda hansirashlar, bu narsalarni men ko'rdim. Ya'ni 102 kilogramm bo'lgan paytimda. Men o'zimni och qolib emas, to'g'ri ovqatlanib vazn tashladim. Ya'ni o'zimga jazo bermadim. Masalan, sen 102 kilogrammga chiqib ketding, endi och qolasan, faqat detokslarga o'tirasan. Yo'q. Men to'g'ri ovqatlanishni tanladim. Faqat qachon, qay mahalda, qancha yeyish kerak miqdorini bildim ham 102 kilogrammdan hozirgi paytda 60 kilogrammga tushdim. Bu narsa ko'pchilikka erish tuyulishi mumkin. Dorilar bilan ozgan deyish mumkin yoki operatsiya qildirgan deyish mumkin. Yo'q, men faqat to'g'ri yo'lni tanladim, to'g'ri ovqatlanishni tanladim xolos.